Diqqat qidiruv. Bedarak yo'qolgan shaxsni topishda ko'mak so'raymiz. Ishmurod va Dilbar Abdug'aniyevni 2018-yil 13-aprel kuni Do'stlik tumani Chinobod mahallasi, Xalqobod ko'chasi 5-uy 3-xonadondan noma'lum tomonga chiqib ketib, bedarak yo'qolgan. Alohida belgilari bo'yi 165-170 sm atrofida, bug'doy rang, cho'zinchoq yuzli, soch va qoshlariga oq oralagan, burni o'rtacha kattalikda, lablari ingichka, boshining tepa o'rta qismida yorilgandan qolgan chandig'i bor. Ushbu shaxs haqida ma'lumotga ega bo'lgan fuqarolar hududiy ichki ishlar bo'limlariga 102 yoki 97 kodi bilan 550-88-18 raqam orqali xabar berishlari so'raladi. Fuqarolar tomonidan taqdim qilingan har qanday ma'lumotlar sir saqlanishi kafolatlanadi.